Aytmoqchi, bu Usmonni eng yaxshi ko'rgan rubrikasi esimdan chiqib qoldi. Usmon, san uchun mana video. Tuxumgani xamirni mana qilib qo'ydi. Xamiri zo'rda, qattiq emas. Ha, hindistonliklarning ovqati. Bu Indiyami? India food? Ha, Haji. Yo Pokiston foodmi? Nimalardir qilib beryapti-da. Ha, hozir kech mayonezdan so'ra zo'r qilib beradi. Ha. Bir paytda bozorlarda kartoshkani pishirib, mayonez kechib solib berardi. Bular xamirdan qilib berar ekanda, mayli. Ha. 5 so'mga arziydi, 5 so'm qancha? Bir 18 ming bo'lyaptimi? Mana shu ikkitasi 18 ming bizning pulga. Yomon emas. Qorin.